Ertaga 20-noyabr kuni O'zbekistonning barcha viloyatlarida kuzatiladigan ob-havo ma'lumoti e'lon qilindi. O'z viloyatingizda qanday ob-havo kuzatilishini bilib olishingiz mumkin. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin. Eng avvalo video ostida bir dona like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Biz esa sizlarga eng kerakli bo'lgan mavzularda videoroliklar tayyorlaymiz. O'zgidromet 20-noyabr shanba kuni qanday ob-havo kutilayotganini ma'lum qildi. Unga ko'ra Toshkent shahrida havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Kunduzi 8-10 daraja iliq bo'ladi. Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm viloyatlarida havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Kunduzi 5-10 daraja iliq bo'ladi. Buxoro va Navoiy viloyatlarida havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Kunduzi 15 daraja iliq bo'ladi. Toshkent, Samarqand, Jizzax va Sirdaryo viloyatlarida yog'ingarchilik kutilmaydi, ba'zi joylarda tuman tushadi. Kunduzi 8-13 daraja iliq bo'ladi. Qashqadaryo va Surxondaryo viloyatlarida havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kutilmaydi, ba'zi joylarda tuman tushadi. Kunduzi 12-17 daraja iliq bo'ladi. Andijon, Namangan, Farg'ona viloyatlarida havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kutilmaydi, kunduzi 5-10 daraja iliq bo'ladi. Respublikaning tog' oldi va tog'li hududlarida havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kutilmaydi, kunduzi 0 va 5 daraja iliq bo'ladi, deyiladi xabarda.